ikki jamoa vakillari bir-birlarini qarshi olishyapti. Qizilqum hamda Andijonning Superligadagi so'nggi o'yini juda ham qiziqarli, dramatik tarzda o'tgan esingizda bo'lsa kerak. 3-3 hisobidagi durang va anchagina o'sha dramatik, asabiy tarzda o'tgan ikkala jamoa uchun ham bu bahs. O'sha 90 plus daqiqalarda kiritilgan gollar esingizda bo'lsa kerak. Shulayaning goliga keyin Arveladze javob qaytargan edi. Va mana bizga hakamlar shuda markaziy stadionda bo'lib o'tgandi shu 3-3 hisobidagi durang. Bu esa jamoalarning tarkibi va taktik sxemasi. Bu esa Andijon jamoasining tarkibi va taktik sxemasi. O'yin boshlandi qadrli do'stlar, chiroyli futbol guvohiga aylanamiz degan umiddamiz va tarkiblar bilan tanishib olamiz. Demak, bugun o'yinni davom ettirishga ruxsat berishdi. Hozir Qizilqum futbolchisiga yordam kerak. Mana bu esa ajoyib pas va darvozabon xatoga yo'l qo'ydi va bu golga sabab bo'lmoqda. 1-0 Andijon hisobda oldinga chiqib olyapti. Shahram Samiyev. Mana bu pas qizig'i ushbu gol taqdirini hal etib berdi. G'ulomov edi adashmasam, o'sha o'ng qanotda o'ynaydigan. Zo'r assist bo'ldi bu. Samiyev boshda o'zi ham ishonmadi, to'p darvozaga kirib ketayotganiga. Boshda bir yugurmoqchi bo'ldi, qarasa himoyachi ulgurmaydi. Va golligiga keyin amin bo'ldi. Gol urib olgan edi. Xuddi bugungi o'yinda bo'lgani singari. Ko'ramiz, Qizilqum futbolchilaridan zarba. Oxiri mana ular ham hujumga o'tishga majbur bo'lishdi va menimcha bu birinchi zarba bo'ldi. Hozir xato. Bu xato qimmatga tushishi mumkin, markazga berib yuborish kerak edi. Bitta urinishda cho'zib yubordi Andijon futbolchisi. Yana to'p olib qo'yildi. Kontrpressingda yaxshi imkoniyat bor. Mana zarba, ammo aniq emas. Yana xato, to'pni o'ziga bo'ysundira olmadi. Qizilqum futbolchilari. Buning oqibatida hozir Andijonda yaxshi imkoniyat bor. So'nggi daqiqa o'tib boryapti. Aniq pas kerak, mana pas, zarba va darvozabon qaytardi ikkinchi zarba va himoyachi qaytarmoqda. Himoyada yana qo'pol xato. Hozir qimmatga tushishi mumkin edi. Biroq goldan qutulib qoldi. Goldan qutulib qoldi Qizilqum. Darvozabon u ham pozitsiya tanlashda biroz xatoga yo'l qo'ydi. Juda oson aldashdi hozir Andijon futbolchilari raqib himoyasini. Yana takroran ko'ramiz. Qarang, himoyachi yo'qotib qo'ydi ortida turgan Samiyevni. Samiyevga parashyut usulida to'pni tashlab berishdi. Bu yerda zo'r o'ynadi Abdumannonov. Hozir qarang, qanday super gol. Oh, mana bu endi o'ziga xos bir sovg'a bo'ldi. Yana darvozabon oldinga chiqib ketgan va bundan shu zahota foydalanib qoldi Farhodjon Sohibjonov. Biroz statistikaga chalg'ib qoldim bu vaziyatda. Birdaniga mana bunday vaziyat keskin tus olib ketdi. Jamoasiga qimmatga tushdi. Mana takroran ko'ramiz. Himoyachilar yetib borishdi. Ha, mana vaziyatda to'pni uzatsa ham bo'ladigan vaziyatda, lekin darvozabon oldinga chiqib kelganligini ko'rdi Sohibjonov va bundan unumli foydalanib qoldi. Zo'r gol, chiroyli gol. Ikkala gol ham bugun chiroyli kiritildi. Darvozabonni yarata olganicha yo'q. Andijon balki bu safar bo'lar demoqchi edim, mana bo'ldi ham. Bosh bilan zarba Vladimir Bubaniyadan aniq darvozaga qaratildi, lekin Galiulin yo'q, o'zi tepib qo'ya qoldi darvozaga qarab. Ammo chap qanotga long ball tezlikda yetib keldi Galiulin. Galiulindan pas kimga faqat? Qanotga ekan va zarba berildi. Toirov. Samiyev markazdan xuddi kombinatsiya bilan kirib ketadigandek tuyulgandi. Hozir ajoyib pas, zarba va gol. Abduvohid G'ulomov
hisobni yirik ko'rinishga keltirmoqda. Zo'r kombinatsiya ko'rdik. Buzavar ham Andijon Qizilqum himoyasini jamoa sardoridan o'sha gol kiritilgan vaziyat qarang, markazdagi himoyachilar kimni qo'riqlashyapti, nimani qo'riqlashyapti? Umuman o'zlari ham tushunishmadi, takrorlab ham ko'rishlari kerak. Pozitsiyani ushlab turishibdi faqat bo'ldi. Raqib himoyachisini umuman bu yerda eslardan chiqarib qo'yishdi. Bugungi uchrashuvda standartdan hozircha gol ura olmayapti jamoa, balki endi urlar. Mana pas bosh bilan zarba. Ancha xavfli chiqdi. Bu safar ikkinchi qavatda imkoniyat berib qo'yishdi Qizilqum futbolchilari. Qandaydir hakamning yordami xalal bergan vaziyati bo'lgani yo'q. Hozir yaxshi imkoniyat, jarima maydoni tashqarisidan zarba berildi. Aniq edi zarba, biroq darvozabon Mamatqulov to'pni egallab oldi. So'nggi 10 soniya, lekin hujumni oxiriga yetkazishga ulgurmaydi Qizilqum va hakam o'z hushtagini chaladi. 3-0 Andijon Qizilqumni mag'lubiyatga uchratmoqda va yarim final yo'llanmasini qo'lga kiritayapti O'zbekiston Kubogida. Ko'ramiz Andijon. Bunday pozitsiyani